2021 yilning asosiy siyosiy voqeasiga ham sanoqli kunlar qoldi bugun tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati o'zbekiston liberal demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod shavkat mirziyoyev jizzax viloyati saylovchilari bilan uchrashdi avvallari ko'proq dehqonchilik qiladigan hudud sifatida qaralgan jizzax viloyati bugun mamlakatimizdagi nafaqat agro kompleksi rivojlanayotgan balki eng muhim sanoat markazlaridan biriga aylanmoqda keyingi 5 yilda hududning yanada ravnaq topishi aholining bugungidan ham farovon hayotini ta'minlash oldinda turgan muhim siyosiy jarayon natijalariga bog'liq albatta o'zbekiston liberal demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod shavkat mirziyoyevning jizzax viloyati saylovchilari bilan uchrashuvda ham bu jihatlarga alohida e'tibor qaratildi uchrashuvni nomzodning viloyat bo'yicha ishonchli <imitation> e vakili bayrambek uzoqov ochdi shavkat mirziyoyev so'zining boshida xalqimizni o'zbek tili bayrami kuni bilan muborakbot etdi bugun ham davlatimizda katta bayram o'zbek tili bayrami kuni tilimiz bu bizning boyligimiz mana birlashgan millatlar tashkilotida o'zbek tili jaranglagani navoiy tili jaranglagani bu ham tarix bo'ldi shuning uchun ana shunday ulug' bayram bilan sizlarni va butun xalqimizni chin yuragimdan faxr iftixor bilan shu kunlarga yetkazgani uchun mingdan ming shukur deb hammalaringni shunday bayram bilan tabriklamoqchiman shundan so'ng prezidentlikka nomzod fuqarolarni o'zining saylovoldi dasturi bilan tanishtirdi dasturda jizzax viloyatini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha ham rejalar belgilangan xususan kelgusi 5 yilda viloyatda jami 12 milliard dollarlik to'rt mingdan ziyod katta o'rta va kichik investitsiya loyihalarini amalga oshirib 120 mingta ish o'rni ochish maqsad qilingan bunda avvalo jizzaxda ishlab chiqaring g'oyasi asosida sanoatni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilishi ta'kidlandi jumladan jizzax erkin iqtisodiy zonasi hududi kengaytirilishi va 800 million dollarlik 90 dan ziyod sanoat loyihalari mo'ljallangan kichik sanoat zonalarini esa 23 yigirma uchtadan qirqtaga yetkazib ularda 201 million dollarlik 375 ta loyihani amalga oshirish ko'zda tutilgan shahar va tumanlarda mashina sozlik, elektrotexnika energetika qurilish materiallari oziq ovqat to'qimachilik charm poyafzal farmatsevtika tarmoqlarida ko'plab korxonalar tashkil etish rejalashtirilgan bunday ishlar natijasida kelgusi 5 yilda viloyat eksporti hajmini uch barobardan ziyod oshirib yillik olti yuz yigirma million dollarga shundan sanoat mahsulotlari eksportini besh yuz million dollarga yetkazish mumkinligi aytildi nomzod so'nggi yillarda viloyatda tadbirkorlik ruhi oshgani bu sohaga imkoniyatlarni kengaytirish zarurligini ta'kidladi shavkat mirziyoyev viloyatda tadbirkorlikni rivojlantirishga qaratilgan muhim tashabbuslarni ilgari surdi hududga faol investitsiyalar <laughs> yirik xorijiy kompaniyalarni jalb qilish maqsadida viloyatda har yili xalqaro industrial forumini o'tkazishni taklif qilaman nimaga desa jizzaxni dunyo hamjamiyatiga ham tanishtirib boraverishimiz kerak ular kelib kitobda emas amalda besh yilda tadbirkorlarni ko'rib bu diyorda bu yurtda imkoniyatlar mavjud ekanligini bildirish uchun har yili forumni tashkil qilamiz bir kun ikki kun emas bir hafta bo'ladi chet elliklar ham keladi mana shu forumda jizzax salohiyatini jizzax imkoniyatini jizzax tadbirkorlarini jizzax yoshlarini yonib turgan ko'zlarini ko'rsa ular investitsiya olib keladi albatta qayd etilganidek viloyat tabiati ham ichki ham tashqi turizmni rivojlantirish uchun qulay bu sohada uch yuz million dollarlik loyihalar amalga oshirilib yigirma besh ming ish o'rinlari yaratilishi ko'zda tutilgan shavkat mirziyoyev yerdan olinadigan iqtisodiy samarani keskin ko'paytirish bu sohadagi islohotlarning asosiy maqsadi bo'lishini ta'kidladi buning uchun yuz ming gektar yerda zamonaviy agrotexnologiya va yangi navlarni joriy etish orqali hosildorlik paxtada o'rtacha oltmish sentergacha g'allada esa to'qson sentergacha olib chiqish rejalashtirilgan 42 ta -tə klaster tashkil qilinib 50 ming gektar maydonda tokzor va intensiv bog'lar barpo etilishi ko'zda tutilgan 40 million dollar investitsiya hisobiga baxmal va zominda zafaron plantatsiyalari ikki ming gektarga yetkazilishi maqsad qilingan zomin va zarbdor tumanlarida yirik chorvachilik kompleksi ishga tushirilishi mo'ljallangan parrandachilik baliqchilik bo'yicha ham ko'plab loyihalar rejalashtirilgan nomzod joylarda turmush sharoitlarini yaxshilash masalalariga alohida e'tibor qaratdi aholini uy joy va ichimlik suvi bilan ta'minlash mahallalarni obod qilish borasidagi rejalar ham bayon etildi xususan obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 208 ta qishloq va mahalla yaxshilanishi ko'zda tutilgan 875 km ichimlik suvi 5000 km elektr energiyasi 3000 km dan ziyod avtomobil yo'llari va ichki yo'llar qurilishi belgilangan kelgusi 5 yilda jami 18 ming xonadonlik ko'p qavatli uylar barpo etilib ehtiyojmand oilalarga subsidiyalar ajratilishi mo'ljallangan umuman olganda kelgusi 5 yilda jizzax viloyatini iqtisodiy va ijtimoiy rivojlantirish uchun davlat hisobidan 45 trillion so'm yo'naltirib 230 mingga yaqin ish o'rni yaratish rejalashtirilgan uchrashuvda partiya a'zolari tuman studiyalaridagi saylovchilar bilan samimiy muloqot bo'ldi ular viloyatdagi o'zgarishlarni qayd etib o'z fikr va takliflarini bildirishdi shavkat mirziyoyev bu takliflarni qo'llab quvvatlab ularni amalga oshirish viloyat rivoji uchun muhimligini ta'kidladi so'z olganlar prezident saylovida shavkat mirziyoyevga ovoz berishlarini hamda boshqalarni ham shunga da'vat etishlarini qayd etdilar ma'lumki jizzax erkin iqtisodiy zonasida joylashgan adm jizzax mas'uliyati cheklangan jamiyatida avtomobillarni yirik uzel yig'ish tashkil etilgan bu loyihaning birinchi bosqichi bo'lib shu yil mart oyida ishga tushirilgan shavkat mirziyoyev saylovchilar bilan uchrashuvdan so'ng mazkur zavoddagi ish jarayonini ko'zdan kechirdi ushbu ilk loyihaning qiymati 12 ikki million dollardan ziyod yillik ishlab chiqarish quvvati 25 besh ming dona zavod multi brendli bo'lib bu yerda kia Renault va lada rusumdagi 10 xil yengil avtomobil yig'ilmoqda bugungi kungacha ichki ikki mingdan ziyod avtomobillar yetkazib berilgan bo'lib o'tgan muloqotda loyihaning ikkinchi bosqichi haqida ma'lumot berildi 216 million dollarlik mazkur loyiha doirasida kichik o'z ozelli ishlab chiqarish o'zlashtiriladi ya'ni 314 turdagi butlovchi qismlarni yasash payvandlash bo'yash va yig'ish yo'lga qo'yiladi uni 2023 yilning birinchi choragida ishga tushirish rejalashtirilgan buning natijasida zavod quvvati yiliga 100 ming donaga chiqadi yana uch mingta yangi ish o'rni paydo bo'ladi ushbu bosqichda mahalliylashtirish 30% ga yetkazilib yiliga bir yuz ellik million dollarlik avtomobillar eksport qilinadi zavod tayyor avtomobil va butlovchi qismlar ishlab chiqarish konstruktorlik logistika kadr tayyorlash sohalarini qamrab oladi shavkat mirziyoyev mahalliylashtirish darajasini oshirib avtomobillar narxini arzonlashtirish xaridorlarga tanlov imkoniyatini kengaytirish muhimligini ta'kidladi zarafshon daryosi suvidan foydalanish hisobiga jizzax viloyatida ichimlik suvi tizimini yaxshilash loyihasi amalga oshirilmoqda qiymati 580 milliard so'm bo'lgan ushbu loyiha doirasida bugungi kunda bulung'ur tumanida zarafshon daryosi yonida 100 ming kub metr sig'imli uzumbuloq suv tozalash inshooti nasos stansiyasi laboratoriya filtrlash stansiyasi va yordamchi binolar qurib bitkazilgan uzumbuloq gagarin magistral tarmog'ining jizzax shahrigacha bo'lgan 77 yetti kilometri yotqizilgan jizzax suv taqsimlash inshooti besh ming kub metr sig'imli ikkita suv havzasi qurilgan endi ushbu inshootlardan gagarin shahrigacha to'qson kilometr suv tarmog'i tortiladi ushbu tarixiy loyiha natijasida baxmal g'allaorol sharof rashidov paxtakor do'stlik va mirzacho'l tumanlari hamda jizzax shahridagi bir yuz oltmish uchta mahallada yashovchi yetti yuz ming aholiga toza ichimlik suvi yetib boradi bu viloyat aholisining qariyb yarmidir tashrif davomida shavkat mirziyoyev ushbu loyiha bilan tanishdi shu munosabat bilan onlaye tarzda o'tkazilgan muloqotda bu borada bajarilgan ishlar to'g'risida ma'lumot berildi tadbirda jizzaxlik nuroniylar mahalla faollari ziyolilar yoshlar ishtirok etishdi işte. shavkat mirziyoyev mazkur loyihaning ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi eng katta mani qiynayotgan masala shu ichimlik suv edi mana xudoga shukur <gülüşmeler> zarafshondan samarqanddan xudo bergan joydan suv keldi jizzaxga keldi yetib keldi endi aql bilan baxmalga zafarobodga arnasoyga do'stlikka mirzacho'lga buni yetkazishimiz kerak odamlar qilsa bo'lar ekan degan ibora paydo bo'ldi bo'lar ekanku qilsa mana shuncha yildan beri mana sanoat rivojlantirsa jizzaxda ham bo'lar ekanku moshina ham chiqarsa bo'lar ekanku jizzaxda katta katta korxonalar qilsa bo'lar ekanku jizzaxdagi olgan marramiz ikki karra ko'payadi kamaymaydi shu <Sessizlik> xalqchil siyosat hamma hamma ishlarimiz birgalikda bittayu bitta xalq dardi bilan yashash inson qadriga munosib xizmat qilish <Sessizlik> loyihani ikki ming yigirma ikkinchi yilning birinchi yarmida yakunlash rejalashtirilgan shavkat mirziyoyev shu kunning o'zida bu yil sharof rashidov tumanida ish boshlagan baliqchilikka ixtisoslashgan gold fish agro mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan ham tanishdi qiymati o'ttiz milliard so'mlik ushbu loyiha o'ldiriqlarni tayyorlashdan tortib baliq yetishtirish qayta ishlash yem ishlab chiqarishni qamrab olgan klaster maydoni qirq uch gektar bo'lib shundan to'rt gektarda intensiv va yarim intensiv usulda baliq yetishtirish yo'lga qo'yilgan sun'iy hovuzlarda xitoy texnologiyasi o'rnatilgan klaster yiliga besh yuz tonna baliq yetishtirish quvvatiga ega shu u yerda jizzax viloyatida uzumchilikni rivojlantirishga oid loyihalar taqdimoti ham o'tkazildi